Ayol kishi teshiklar orqali sevadi. Bu teshiklar nima? Aynan ko'rish, eshitish, gapirish va jinsiy yo'li orqali bo'ladi. Ko'rish orqali sevishini tushunishi bu erkagini unga nisbatan e'tibor qaratayotganini bilib turishi. Ya'ni maktub, oldin zamonlarda maktub yozgan, sevgi izhor qilgan juftiga erkaklar. Hozirga kelib bu narsani, demak, izhor qilish SMS, telefon orqali amalga oshiriladi va eshitish orqali amalga oshiriladigani Siz oldin eshiting. Qarab turing. Har bitta ayol uchun erkalab chaqiriladigan o'ziga xos bo'lgan xususiyatli ismchasi bo'lishi. Og'iz orqali qabul qilishiga kelsak, Bir og'iz ko'ngli so'radi. Olib keldim. Ayol kishi uchun mo'ljallangan, faqat u uchungina olib kelinadigan qanaqadir shirinligi, o'sha yaxshi ko'rgan mevasi bo'lishi mumkin, har kunlik va jinsiy yaqinlik me'yoriy holati hisoblanadi. Mana shu to'rtta me'yoriy holat qoplaniladigan bo'lsa, xiyonat bo'lmaydi va ana shkafdan chiqadigan olimlar umuman bo'lmaydi degan. Besh oling.